Klassika Fanta zavqi bilan to'qnashganda u paydo bo'ladi. Mazzali Sermeva. Yangi Fanta Duchess. Fanta uslubidagi Duchessni tatib ko'ring. Xohlaysanmi? Men har xil tashandiq binolarga borib, nimaga aynan u joyda tashandiq bo'lib qolganiga aniqlik kiritaman. Va bizga murojaat qiluvchilar aytishi bo'yicha, u yerlarda har xil paranormal hodisalar bo'lar ekan. Ya'ni jinlar, shaytonlar va yana boshqa qo'rqinchli narsalar. Va qani ko'ramiz. Rostdan ham bu tashandiq binoda nimadir bormi? Bu videoda biz mana shu tashandiq klubidagi domovoyni chaqirib ko'ramiz. Domovoy, bu joy seni uyingmi? O'zingni ko'rsat. Domovoy bu uy jini. Domovoylar ikki turga bo'linadi, yaxshi va yomon. Yomon domovoylar siz kechqurun uxlayotganingizda sizni qo'rqitadi va uydan har xil ovozlar eshittirib, odam ichiga vasvasa soladi. Domovoy bu jin. U yomon. Kerak emas, u juda qo'rqinchli narsa. Sizlar u jinlardan uzoqroq turishingiz kerak. Sizlar ko'rib turgan mana shu video bu haftadagi ikkinchi videoyimiz. O'rtoqlar, biz haftasiga kamida 2-3 ta video chiqaramiz va yana xuddi oldingidek ko'proq video qilishga qaytamiz. Va bilasizlar o'rtoqlar, kimdir ko'p ish qilayotgan paytda unga motivatsiya kerak bo'ladi. Va hozir menga ham sizlar tomonidan motivatsiya kerak. Ya'ni obunalar, layklar bu men uchun juda ham muhim. Chunki o'rtoqlar, haftasiga 2 ta video chiqarish sizlar o'ylaganchalik oson emas. Mana uxlamasdan montaj qilamiz, qanaqadir migratorlar, nimadir, ya'ni bor narsadan foydalanib. Chunki men bilaman, mana obunachilarim meni videolarimni yaxshi ko'rib ko'rishadi va shuning uchun ham men uxlamasdan bo'lsa ham kontent qilamiz. Va albatta o'rtoqlar, buning evaziga sizlar obuna bo'lib qo'yinglar. Hozirroq pastga tushinglar va obuna bo'lish knopkasini bosinglar. Bu unaqa qiyin narsa emas, lekin sizlar mana shu oddiy ishni qilgan holda meni maqsadimga yetishingiz mumkin. Va hammanglarning nima bo'lsa video boshlandi. Va ana nima bo'lsa o'rtoqlar, biz mana shu tashandiq klubga kiramiz. Eng qizig'i hozir botli polni o'ti, qara. Bu o'tga ilon-pilon kirib ketgan bo'lsa-chi, men bu to'kadan tushunish mumkinki, bu qanaqa eski joy. Ammo eski magnitofon anaqasiga nechiga? Hammalarning bo'lsa sekin kiramiz. Eng qizig'i o'rtoqlar, esingizda bo'lsa, biz mana shu yerga rovni 2 yil oldin kirganmiz. Va o'sha paytda biz domovoy bor yoki yo'qligini sinab ko'rish uchun kelganmiz. Chunki bizga obunachilarimiz aynan mana shu klubani rasmini tashlab, shu yerda domovoy bor, shu uchun ham bu uy bir asrdan beri hech kim yashamaydi deyishgandi. Va biz o'sha paytda domovoy bor yoki yo'qligini internetda ko'rsatilgan usul bo'yicha sinab ko'rganimizda, u bor deb ko'rsatgandi. Endi rostdan ham bormi yo'qmi bilmayman, lekin u usulda bor deb ko'rsatilgan edi. Va agarda rostdan mana shu tashandiq klubani ichida domovoy bo'lsa, demak hozir biz qiladigan top 3 ta qo'rqinchli eksperiment buni jahon chiqarishi mumkin. Baf, va o'ylash bo'yicha o'rtoqlar qanaqa mavzu bo'layotgan tushundinglar va ana nima bo'lsa ham biz mana shu klubachchaga kiramiz. Eng qiziq, qara, kirgandan riskan buzilib ketgan. Bilmasdan bu haftasidan ket, ehtiyot qilsak ham ko'p olaylik. Va men bitta bilan tegib podol, uyda qilarkan. Hop, bu yoqqa o'tamiz. O, mana buni qarang. Shu uyasi ham bor dashboardda. Va bu rostdan tashandiq bino degani. O, mana pechka. Mana pechka. Chunki o'rtoqlar zavshida domovoy degani internetga masalani ko'rasizlar. Men juda ham ko'p qidirganman internetda buni narsalar haqida. Har doim pechka tagidan yoki pechkaning ichidan chiqib keladi deyilgan. Nimani o'zi? Bila. Okey. Pechkajon, shu yerdamisan? Va hammalarning nima bo'lsa, domovoy chaqiradigan usullarni birin-ketin tekshirib ko'ramiz. Va mashxona normal o'zgargan, sanab ko'rishgan. Keng va yonimizda pechka ham bor. Pechka joyidan domovoy chiqib kelsa, to'g'risini ham hazil qilishga harakat qilaman. No, qo'rquv ham bor. Hammalar bo'lsa, mana endi birinchi usul sanab ko'ramiz. Va endi bo'lmasa o'rtoqlar, birinchi usul sanab ko'ramiz va bu usul uchun bizga buni ko'rchi bo'lib chot tepamiz. Voy bulut! Yuzim olma o'tdi, ko'rding? Voygina ham yo'q, tinch edi o'rtoqlar, bittada ham yo'q, sho'qqa boshlandi hammaylar. Va birinchi usul uchun bizga non, idish, suv va choy kerak bo'ladi o'rtoqlar. No, hammaylar o'rtoqlarim, qarorchi hozir biz birinchi choy tanlaymiz. Mana bu kurshkaga undan oldiga non qo'yamiz. Ya'ni suv va non berib, hamma choylarimizni o'chiramizda. Domovoy, biz senga shu narsani olib keldik, uni qabul qil deyishimiz kerak ekan. Va shunda u chep olib ketar ekan. Internet yozilishi bo'yicha. Aslida ham shunaqa emas, hozir tekshirib ko'ramiz. O'xshash qiyin, конечно. Lekin hammaylar. Boshlashga xuddi o'sha bokalni qo'yamiz, choy solamiz. Voy, ko'rishib pala ezvordi, lekin bir ham yuzimga qarab kelib keyin ketib qoladi. Va xuddi shu paytda esimga tushib qoldi o'rtoqlar. Meni yoshligimda domovoy deb sinfdoshlarim juda qattiq qo'rqitardi. Endi men rus sinfda o'qiganman, 1-4-sinfgacha. O'sha paytda sinfdoshlarim tipi domovoy keladi, nimadir qiladi deyishganga ishonganman-da. Uyda bitta o'zim qolishga qo'rqaman. Bo't mana sizlar ham domovoy kelib qo'rqitadi deb kimsani qo'rqitganmi? Qo'rqitgan bo'lsa, davayt kommentga bu haqida yozib qoldiringlar. Va men esa choyimni oldim. Endi buni solamiz idishga. Hoppa, domovoy uchun choy. Va choy soldim, men endi gazli suvga choy damlab beramiz. Chunki gazli suv yoqar ekan. Aman. Qatan o'z chiqadi. Ha?
Hoppa, lekin choy erimayapti. Hoppa, ana choy rangi chiqyapti endi. Hoppa, ana. Va mana choy va mana non. Va aytgancha, xuddi shu payt agar siz nonni isroqotida yozmoqchi bo'lsangiz, to'xtang. Chunki bu nonni biz paket bilan qo'yamiz. Agar yeyilmasa uyga olib ketaman. Hammaylar, va endi o'rtalar bu suv va nonni mana shu pechkani oldiga qo'yib qo'ydim mana. Mana nonni ochib qo'ydim va ana endi bo'lmasa chiroqlarni o'chirib, o'sha internetda yozilgan gaplarni eshitishimiz kerak. Bля! O'rtalar просто vaziyat tushunishlik uchun mana shu kulbacha moshina yo'l oldida, ya'ni moshina yo'ldan traktorlar qanaqadir moshinalar ovozga o'tkarish. Hammaylar, bo'lmasam bu chiroqni eng pastga qo'y, ya'ni qorong'uroq qilib turib olishimiz kerak. Eng pastdan va ana endi bo'lmasam o'rtalar biz maksimal hamma nurlarni yo'qotdik va ana endi bo'lmasam biz xonani bu burchagiga o'tamizda va ana endi bo'lmasam o'sha internetda yozilgan gaplarni aytamiz. Damovoy, bu sani uying, choying tayyor, ko'ringani kel. O'rtalar samolyot uchgan ovoz eshitilyapti. Qamayli, yana bir marta aytaman. Damovoy, bu sani uying, choying tayyor, ko'ringani kel. Va uchinchi marta kutamiz просто. Damovoy, bu sani uying, ko'ringani kel. Bilet sani soying ekan. Anta qimirlab qolib turibdimi? Hammalar o'rtalar yana ikki marta aytib ko'raman. Damovoy, bu sani uying, choying tayyor, ko'ringani kel. Sirgim eshitdim. Qanaqadir butilkadan sinirayotgan ovoz eshitilyapti. Damovoy, bu sani uying, choying tayyor, ko'ringani kel. Bu o'ylashim bo'yicha o'rtalar internetda o'sha aytilgan gaplarni aytdik. Telefonimni stop bosdim. Qani? Uy, bile pechka. Fondanlar yoqib chiqqan ko'raylik. Nimadir o'zgartdimi? Men choy o'zini olganda, choy sal kamayganda emasmi? Kamayganda emas yoki kamayganda shunaqa tuyulyaptimi hozir bizga? Yo'q, hop, xuddi shu paytda o'rtalar. Boya biz choy qilganmizni videoga olgandik va o'jon sizlar ko'rdinglar. Va mana hozir choy o'zini olgin. Mammichi, stop. Yo, men boya paket ochganda shunaqa ko'rdimmi? Men non yeyman. Mamni ham qo'limizda qoldi. Adimi men qilgan bo'lishim mumkin, ha? Da. Yo, qaranglar. Hozir menimcha, mana nonni endi mamni joyini boy o'zim tepib qo'ydim, lekin mametini agar boy men qilmagan bo'lsam, urush olsa bo'ladi, lekin choy ham qanaqadir kamayib qolgandek. Sizga ham shunaqa tuyulmayaptimi? Bile, har doim mana shuga kelsam nimadir bo'ladi, o'rki mana shu kulba tashlandi. Просто tushunishlik uchun o'rtoqlar, bitta uy butun bir shahar o'rtasida kulbacha bir asrdan beri bekordan tashlandi bo'lib qolmaydi. Kimdir olib xatya bu yoqdan nimadir qursa ham bo'ladi. Masalan, yonda qanaqadir lager bor bu yerda. Masalan, dam olish maskani, men bilmayman, Balinsa ham o'shaqa bor. Bu yerda ham yer katta. 1-2 etash ko'chashga domni nimadir qilishyapti-ku. Shuni qilsa bo'ladi bu yerda ham. Lekin nimaga aynan mana shu kulbaga bir asrdan hech kim tegmayapti degan savolga mana ko'pchilik obunachilarim mana shu yerda qara xil qo'rqinchli narsa bor. Ayniqsa damoviy bor deb shu kulbaga chaqirishganlar. Va biz bu yoqqa kelib qotgan birinchi eksperimentimiz endi menimcha mani qo'lizim deb o'ylaymiz, lekin choy kamayganini bilmadim nimaga. Qaysi tomondan hozir o'xshatgandek bo'lyapti endi. Choyni ichib ko'ringchi, tamom. Choy ichib ko'rsam chunki damoviy kirib olib, chuppa. Bile, ana endi ikkinchisini qilishiga qo'rqib qoldim. Hammalar o'rtoqlar birinchi usul sanab ko'rdik. Ana endi boshqa xonaga chiqib ikkinchi usul sanab ko'ramiz. To'g'rimi? So'zim? Rahmat. Va ana endi bo'lmasam o'rtoqlar, biz o'sha ikkinchi usul sanab ko'ramiz va bu usul nisbatan qo'rqinchliroq. Chunki men bu yerda tipa uxlayotgan deb yotishim kerak ekan. Va yonida tuz va aynan qora non yozildi. Internetda qora non yozilgan ekan. Va xuddi shu qora nonni oldik. Tuzni ochib qo'yib, qora nonni ochib qo'yib, tipa yotaman-da. Damovoy men uxlayman degandan keyin tipa uxlayotgan odam oldiga kelib turib, u nimadir qilar ekan. Va men tashlab ketgan narsam yer ekan. Internetda shunaqa yozilgan. Va biz buni sanab ko'ramiz. Chunki rost bo'lsa rost, yolg'on bo'lsa yolg'onga isbotlashimiz kerak. Hammaylar boshlanishiga mana bu lattani ochib olamiz. Ishqilib men yotishimga yetsin. Chunki men mana bu kir joyda va bir asrlab tashlanib bo'lgan kulbada yotmoqchi emasman. Va bu, bila, qanaqasiga yotaman bunga? Hop, bo'lmasa buni chizib olamiz. Va endi bo'lmasa o'rtalar buni noqib ochib olamiz va bunga men sig'ib yotishim kerak. Qanaqasi bunga sig'aman, topshirdi. Biz unday katta narsa olmaymiz. Va o'rtalar men mana shunaqa yotishga harakat qilaman va shuni o'ylashim bo'yicha, yotgan, ya'ni yotish kerak deganda men yotdim, ya'ni prinsipga to'g'ri keladi. Hammaylar endi bo'lmasa turib, mana tuzni ochib olamiz. Okey, mana tuzni ochib oldik. Tuzni men mana shu yonginamga qo'yaman. Yig'ilib ketib, yuzimiz ustiga yig'ilib tushmasa bo'ldi. Va u nonni ham ocha olamiz. Va aytgancha o'rtalar, yana bir marta aytib o'taylik, non isrof bo'lmaydi. Ya'ni nonni oxirida olib ketamiz. Agarda damoviy yeb qo'ymasa. Va mametdan nonni ham, qora nonlarni ham kimni qo'yib qo'yamiz, ana tuz ichiga ham solib qo'yamiz mana. Yoqimli ishtaha bo'lmasam. Uy, bulut. Eshikda как будто kim turgandek ko'rinadi. Lekin ko'zimga chiroq o'shaq olib qo'ydim o'sha. Va endi bo'lmasam o'rtoqlar, bu xonada men bitta o'zim qolishim kerak. Ya'ni hozir bolalar o'sha bu xonadan chiqib o'zlaridan so'mka qilib turadi va men esa mana shu narsalar bilan birga qolib, tip o'zim uxlayotganimni tutib, lekin uxlashimdan oldin damoviy men uxlayapman va sanga sovg'a olib keldim. Bularni olib ket deyishim kerak ekan. Va agarda rostdan agar nimadir ovoz eshitilsa, nimadir bo'lsa yugurib kelinglar, hop. Bilet nima bu? Nima yotmayman endi? Traktormi? Traktor suz yugurib kelsa, yoki nima bu qanaqadir anaqami, elektr arami, benzopilami? Qitib cho'chqa boshqaban kelsa. Hamel bo'ldi.
Tezroq ovraylik cho'tdi. Xo'sh, bo'lmasam yotdimman va endi o'sha aytish kerak bo'lgan gaplarni aytaman. Damovoy, men uxlayapman, lekin senga sovg'a olib keldim, bilan olib ket. Damovoy, men uxlayapman, lekin senga sovg'a olib keldim, bilan olib ket. Damovoy, men uxlayapman, senga narsa olib keldim, sovg'ani olib ket. Va endi bo'lmasam prosta ko'zimni yumib yotishim kerak. 5 minut yotaman. Agar nimadir ovoz eshitsam turib ketaman, to'g'risi. Bila ko'rib turibman-ku. Bila o'zim oyog'im. Oy, bila. Qaysi biring? Mammas. Ilon. Ya, bilat hazillashma. Mama ovoz kim? Sen mamma toshmi nima uchib keldi? Nimadir otdilaring? Yo. Yo, bilma, seriyozmi? Men qo'rqib o'tiribman. Nima hazil qilmalaring? Menga eshitilmadi. Ko'rmadingizmi? Bitta tosh uchib keldi-yu. Bilat hazillashmang, jinning. Men hamma o'rtalar, qarshi yotdim. Bilmayman, sizlar ko'rib turibsizlar. Agarda bola hazillashgan bo'lsa, demak yo'q. Agar bola hazillashgan rostdan qadam tosh tushib kelgan bo'lsa, demak yo'q. Rahmat, endi prosta endi 3-sinab ko'rish usturiga o'tamiz va bu sinab ko'rishimiz biza mana shu tashlandiq kulbani podolga uchishimiz kerak ekan. Va endi bo'lmasa o'rtalar biz mana shu kulbani podolga uchamiz. Qo'limda bu usul sinab ko'rishim kerak narsalar. Momentni hisob olishimiz kerak. Bila har xil ovoz eshitiladi. Hamma podolga kiramiz. Keling. Ehtiyot bo'laylik lekin podolda, hop. Chunki podol deysiz, hamma yoki kuchi yoki ilon bo'lishi mumkin. Hop, kiryapmiz. Kirili, tez kirili. Ay, bilet, pavklanga. Oyoq kiyimi qarab chirib ketganini ko'rasam. Chirib ketganini ko'rasizlar o'rtoqlar. Va momentum sekret rasmi. Mana buni qaranglar o'rtoqlar. Ha? Va hamma o'rtoqlar o'zmashtga fonga chiroq qo'yib qo'yman-da. Va endi mana shu yerda biz eng oxirgi, ya'ni eng qo'rqinchisini sinab ko'ramiz. Eng qizg'anti podol ham xonasi bor edi. Yoqqa hozir oxirida o'taylik, hozir o'tmaylik. Chunki nimadir chiqib qolsa keyin kelishga to'g'ri keladi. Oldin sinab ko'raylik. Va bu 3-usul sinab ko'rish uchun bizga mana shu sham, ruchka, qog'oz va non kerak bo'lar ekan. Boshlanishga qog'ozga biz 3 marta damovoy deb yozib kerak ekan. Va endi bo'lsa o'rtoqlar, men 3 marta damovoy deb yozib bo'ldim va bu qog'ozni qo'yaman va oldiga biz mana shu, ya'ni yonmagan sham o'zni qo'yib qo'yishimiz kerak ekan. Chunki tipa, qarchi odam nimadir ishlar qilib, damovoy chaqirib, shamni o'chirib, qorong'ida o'tirgandek bo'lish kerak ekan. Internet yozish bo'yicha. Va undan keyin esa bizga non kerak bo'ladi va nonni ham oldiga qo'yib qo'yishimiz kerak ekan. Nima o'ylashim bo'yicha biz o'sha internet oldiga hammasini qildik. Ana endi bo'lmasam maqsadni o'ldirishimiz kerak. Va endi buni o'zini yolg'iz qoldirib ketishimiz kerak ekan. Shunda non va qog'ozga nimadir bo'lgan bo'lish kerak. Va ana endi bo'lmasam o'rtoqlar, biz hozir 3 marta shu internet yozilgan, ya'ni damovoy chaqiradigan gapni aytamizda, keyin ana boshqa xonaga o'tamiz. Va hozir endi bu o'qishni men sinab ko'ramiz, lekin undan oldin o'sha internet yozilgan gapni aytishim kerak. Damovoy, bu joy sani uyingmi? O'zingni ko'rsat. Damovoy, bu joy sani uyingmi? O'zingni ko'rsat. Damovoy, bu joy sani uyingmi? O'zingni ko'rsat. Hop. Ana endi sekin chiroqni olamiz. Ket, bo'l. Men xonaga kirishimiz kerak. Uy, bila, bu yerda kimdir yashagan, точно. Uy, bila, bu yerda rostdan kimdir yashagan, ishoninglar. Ko'ryaptim, pavklangan hamma yog'imiz. Aynan mana shunaqa joylarda 100% damovoy bo'lishi mumkin-da, ishoninglar. Va ana endi bo'lsa mana shu yerda o'tirishimiz kerak. Uy, qara hamma yoq pavklangan. Va ana endi o'rtoqlar prosta kutishimiz kerak, xolos. Va ana endi o'rtoqlar prosta qarab ko'ramiz. Ha? Qaysi birini qildilaring? Nima? Men to'shdan davom qilganimga ishonmayman. Mana buni kim qildi? Qanday sasi qidam chiqib o'tdi. Ha, eski chollarning hidi bor-ku. Lekin yoki men turbadan ketdim. Men turbani kim bu yoqqa qo'ydi? Sizlar qo'ymadinglarmi? Sizlar qo'ymasanglar kim qo'yadi? Birga ketdik-ku hammamiz. Ya hazillashmanglar, jinnimsizlar? Aynan shu damovoy degan yozuv ustidan X bo'lib turibdi-da, ma'mi ham. Hozir bunga tegishga ham qo'rqaman. Yo'q, qara, rostdan qilmadinglarmi? Yo'q. Ya o'rtoqlar, bu o'sha sog'lom. Voy! Momentda prosta ko'zim oldida o'rgimchak YouTube'da o'rgimchak ko'rindi ko'zim. Shu uchun sabab yo'q qo'talik. Lekin mana buni sizlar to'shna qilgansizlar. San qildingmi? Maqsud? Yo'q. Sardor? Yo'q. Ketdik. Prosta ketdik. San ham bu ham qilmagan bo'lsa, hozir moment agar rostdan agar mabodo o'sha damovoy deb qilgan narsa bo'lsa, biz hozir bunga tegishi o'zi jinnilik-ku. Ishonsalarmi? Agar hozir qilgan bo'lsa, aytlaring. Prosta hozir agar biz agar rostdan damovoy qilgan agar o'ylaydigan bo'lsak, demak bu rostdan damovoy bor deb bo'lib chiqadi-yu. Momentda qanaqadir yana ovozlar. Qarchi o'rtoqlar, men prosta ketdik. Chunki men buni qarab ovozni eshitdinglar. Nimani ovozi bu? Как будто qayerqadir raketa o'qilayotgan o'xshaydi. Bu yoqda poyezd yo'li bor, nima bu? Вообще-то-da. Hozir tez narsani olib prosta surish kerak. Sumkalarni ol, Maqsudda aytir, sumkalarni ol. Da, tez. Maqsudjon. Hamma chiroyim sor. Ha, qo'limga turadi. Paketimizni olib bo'ldi, musulmon qolsin. Prosta surdik. Mana bu nonlarni ham yig'ishtirish kerak. Qaysi biring qilding? Yeyilganmi? Mushuk yeb ketdim. Biz hozir chiqdik bu yoqqa. Bildim. Narsalar birga chiqdi-ku. Biz ketayotgan ishni yana qaysidan qilmadingmi? Yo'q, men yemasdim lekin bu narsani. Hech kim yegan deyapti, lekin как будто o'rtoqlar tishlangan, keyin tishlab, kalamush yegan deymiz. Shunaqa fikrda bu yoqdan ketish kerak tezroq.
O'rtoqlar, nonga ham tegmadim. Agar rostdan kalamush bo'lsa, kalamush yesin. Dam yesin. Kim yesa yesin. Men просто tegmayman bu narsaga. Просто turish kerak, o'rtoqlar. No, qarshi nima bo'lsa ham bilmadim. Lekin voy, bilib, ketdik. Короче, o'rtoqlar, просто surish kerak va sizlar like bosinglar, chunki уже bu yoqni biz 100 so'mga qilamiz, chunki oydan chiqib qochamiz. Chunki bu kulbaga o'zi hech kim kirishmaydi. Shuning uchun o'rtoqlar biz aynan sizlar uchun mana bunaqa tashlandiq brasletni qolib ketgan kulbada video oldik va va katta pozlar bilan o'rtoqlar. Rostdan bana obunachilarim aytganidek, bu haqiqatan damoyi bordi. Shu uchun biroz ketamiz. Aslida esa albatta like bosib, Omonxon kanaliga obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarmanglar, chunki yaqinda уже 1,5 million bo'lamiz. Sizlar 2 million bo'lishimiz kerak.